Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Kanalimizga obuna bo'lib qolasizlar. Mana, inshaalloh, yaxshi kunlarda ko'rsatamiz. Ramazon oyiga moshinachalarimizni juda ham katta скидка da qilib yubordik. Xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin. Bu to'liq zaryadda hozirgi paytda 100 kilometr yuryapti. Yozda 150 kilometrgacha yuradi. Bunisi juda ham arzon, bunisi 1900 dollar гелевый akkumulyatorligi, ko'rishlaring mumkin. Yoshi katta otaxon, onaxonlarga mana bunaqa skuterlar olib chiqib qo'ygan. Buni 750 dollar qilib yubordik. 750 dollarga manimcha hali beri uncha muncha odamlar hali berolmaydi. Ramazon oyida mana скидка lar juda ham katta. Ko'rishlaring mumkin. Kanalimizga obuna bo'lib qolasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta layk, bitta подписка yozib tarqatib yuborasizlar. Islom Karimov instituti shuni ro'parasida, tabobat klinikani oldida ko'rishlaring mumkin. Hozir mana hozirgi paytda bitta obunachimiz YouTube kanalida ko'rishgan ekan. Mana shu narsani Xivaga chiqarib yuboryapmiz, Xivaga.